Ayol ishdan qaytar, qo'llarida zilday sumkasi. Shoshiladi xozoniga nimadir kerak solishi. Bolalarning xarxashasi, yana qancha ish, ketayotir yelkasida ro'zg'orning ming xil tashvishi. Er ham ishdan qaytar, qovoqlari uyulib botmon. Suv tayyorla, yuvinaman, he bo'l tez, ovqat tayyormi? So'ng qorin to'ygach yonboshlaydi televizor qarab. Anov bolang buncha yig'lar qaragin, hech tinchlik bormi? Kech ham kirar, bolalar ham ketar asta pinakka. Sho'rlik ayol tin olmas, yig'a boshlar yana qaytadan. Er jonivorcha xurrak atar, yo'qday sira tashvishi. Nahot 40 joni bor ayolning deganlari rostmikan? Allamahal qaylardadir daydi itlar huriydi. Orom olib uxlashar ana jajji polaponlari. O'pib qo'yar kichigini asta mehri tovlanib. Labin qimtib so'ng achom qilar mo'rg'ak go'dak qo'llari. Ana to'lin oy ham kirib ketar o'z yotog'iga. Uzaladi bolalarning orasiga suqilib. Yulduzlarga termiladi, hayol ketib ming yoqqa. Charchoq yengar, horg'in ko'zlar ketar asta yumilib.